8-chi martga nasib qolishni xohlaysiz va kutyapsiz? Yigitim yo'q, lekin klubnika shokoladni xohlayman gul bilan. 8-chi mart yo'q. Pul bo'lsa yaxshi bo'ladi. Mashina. Assalomu alaykum. 8-chi martga nima sovg'a qilmoqchisiz? Sovg'a qilmoqchi emasman, bermoqchiman. Telefon xohlayman. iPhone 4 Max. Mamma, mehr olgim kelyapti. Soqqasini bergan yaxshingiz zo'ri. Gul nima qiladi? To'g'ri istiyor. Gul, gulga qarab gul. Mening niyatim bitta o'g'il bersin, 10 bitta. Mana bugun Tomonaxon Yomonaxonlar Saloqjon bergan, Chilonzor metroda gul sotilyapti. Pullar. 8-chi mart yo'q-ku, bayram emas-ku. Qayerga nasib qolish xohlaysiz? Voy, men ko'p narsa olish xohlayman. Qolish xohlaysiz? Olmoqchisiz? Ha, menmi? 8-chi martga beraman deng. Onamizni tabriklayman, keyin ayolimizni o'ylab ko'ramiz. Nima sovg'a bermoqchisiz? 8-chi martga sir tutamiz. Assalomu alaykum, xabardor o'zining aziz kuzatuvchilari, sizga ma'lumki, bir necha kundan keyin 8 mart xalqaro xotin-qizlar bayrami keng nishonlanadi. Shu munosabat bilan biz bugun opa-singillarimizdan ushbu kun uchun qanday sovg'a olishni istashlarini so'rab ko'ramiz. Qani ketdik. Assalomu alaykum. 8 mart kuni nima sovg'a olish xohlaysiz? Menmi? Sen katta teddi bo'yim qator bo'lsa, bo'ldi guli bilan. Mashina. Yo, mashina uylarim alhamdulillah bor hamas. Gullar birinchi ko'proq gul olaman. Yigitim yo'q, lekin klubnika shokoladni xohlayman gul bilan. 8 mart yo'q-ku, bayram emas-ku. Pul bo'lsa yaxshi bo'ladi. O'zim chiroyli joy namoz. Bilmadim, buket, ikkota mishka, tillami, qanaqadir. Tilla. Mamma, mehr olgim kelyapti. Assalomu alaykum, 8 martga mamcha hamma gul xolasa kerak ayollar, ayollar. E'tibor, eng asosiysi mehr deydi-yu. Eng birinchi gul. Pul. Eng zo'r sovg'a. 1000 dollar. Gul, eng yaxshi sovg'a gul. Gul olmoqchiman. Gul yoqtirmayman, igrushka yoqtirmayman, shuni chirinli kutaman faqat. Ayol kishiga menimcha gul yaxshi. Teddi olish xohlayman. Xo'jayinimdan masalan, telefon xohlayman. iPhone 4 Max. iPhone. 8 martga iPhone telefon sovg'a olish xohlayman. Gul olish xohlayman. Birinchi o'rinda ayol kishi hamma gul olish xohlaydi. Umraga chipta. Shuni xohlardim. Men mashina. Avvalambor gul olish xohlayman. Chiroyli buket bo'lsa. Gul. Planshet Dyson. Bijuteriya, наверное, какое-то. Украшение. Albatta gul, tort, va qimmatbaho telefon. Gul, masalan. Masalan, bitta duxiy ko'rib qo'ydim. O'shini olmoqchiman. Anaqa manchina fanni. Bolalarim hammasi sog'-salomat bo'lsa bo'ldi. Hamma sovg'alar shu jonim. Telefon, iPhone. Mehr bersa bo'ldi bolalarim menga. Gul. Men ham gul. Gulni yaxshi ko'raman. Ha, anu igrushka tilagan bilardim. Atir. Lola. Sayohat chiptasi bo'lsa yodimasdim. Nima olish xohlaymisiz? Nima olish xohlamayman? Oddiy ro'molcha, mamnaqa. Oddiy, xullas arzonroq narsa olish xohlamayman. Pul olish xohlamayman. Pustoy qo'l bilan kelishmasin. Xohlamagan narsam shirinlik uncha xohlamayman. Naski, dastirmonli. Shirinlik olish xohlamayman. Quruq otkritka. Yomon munosabat. Sizga bo'lgan nima deydi, yolg'onlik. O'shani xohlamagan bo'lardim. Atirgul. Xohlamayman. Yomonlikni xohlamayman. Gul olish xohlamayman. Nima olish xohlamayman? Duki. Allergiyam bor. Shokoladmi? Nimadirlar? Pullar. Bilgan narsam, nimani teddi yomon ko'raman. E'tibordan qolish xohlamayman. Tilla. Tilla olish xohlamayman. Xohlamaysiz qarg'ish. E'tiborsiz qolishni istamayman. Shokolad. Shirinlik. Pul. Qurmolcha. 8 martga opa-singillarimizga qanday sovg'a olgan ma'qul deb o'ylaysiz? Soqqasini bergan yaxshingiz zo'ri. Gul nima qiladi? To'g'ri istiyor. Gul. Gulga qarab gul. Mening niyatim bitta o'g'il bersin, 10 bitta. Balki buket berarman. Chiroylisidan. Gul beramiz, nima beramiz? Shu gul har xil podarkalar, o'yinchoqmi, shunaqa. Shunga o'xshagan. 8 mart yo'q-ku. Endi hajga safarga yo'llamani bermoqchiman asosa. Ayolimga beraman, inshaalloh umraga sayohat. Birgalikda boshqa narsa yo'q. Onam gulgurmay qoldim, bo'lmasa berardim. Qur'on kitob, joy namoz, xolis. Shu ayamga 100 dollar. Gulmi? Bu arqim biram bir sovg'ami? To'g'risini aytsam, ishdimi? Gul. Doğru gini podarka deydi-yu ruschasiga. E'tibor.
Ben bu şirinliği yap kesem gerek, gül bilen. Gül de? Yemek. İşkalat bilen. Gül. 15 pro mu ekseyfim? 8. Mart'ta şu onağımızda gül. Gül arasası. Gül ayvalarımızda, navalı kızlarımızda, fakat gül. 8. Mart'ta sırt tutamız. Hayatınızda bir en kımmat soğuganı mı? Tülle zügal vergen mi? Hop, atır. Atır bugün. Kitap soğuganı mı? Uzuk. Bitti bir lanet bir rekordu. Onu uyan bana kızım, ben sizlere gibi. Prost tak zak olmayıydı. Şu uyuruz onu, mühim lanet soğuganı mı? Buraya sefer. Ona mı lanet? 300 dolar. Ayam ki. Gold. Hayatım devamında en kımmat. Şu fakat onam gibi bir yanıken ben uyan bu se. Tülle uzun zireyleri. Bugungi so'rovnomamiz ham o'z nihoyasiga yetdi va bir-biridan qiziqarli bo'lgan javoblarni oldik. Ammo shuni alohida ta'kidlashimiz kerakki, ayollar uchun eng muhim sovg'a bu e'tibor va mehr-muhabbatdir.